Nurobod tumanidagi Ibn Sino nomli sanatoriyasining yangi, zamonaviy ko'rinishga ega 90 o'rinli binosi qurilmoqda. Xo'sh, bino qachon foydalanishga topshiriladi? Dam oluvchilarga qanday sharoitlar yaratiladi? Bu haqda O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi tasarrufidagi Ibn Sino sanatoriyasi mas'uliyati cheklangan jamiyati direktori Nodirbek Kamolov ma'lumot beradi. Samarqand viloyati Nurobod tumani Nurobod shaharchasida joylashgan sanatoriyimiz hududida yangi 90 o'rinli o'z oshxonasi va barcha zamon talablariga javob beradigan davolash korpusi va yotoq binolari qurilmoqda. Bu yangi binomiz mustaqilligimiz bayramiga ajoyib tuhfa bo'ladi degan niyatdamiz. Sanatoriyimizda harakat tayanch tizimi, yurak qon tomir kasalliklari, teri kasalliklari, shuningdek fizioterapiya muolajalarimizda madanli balchiq, parafin bilan davolash, yuqori va past chastotali tok bilan davolash muolajalari, davolovchi uqalash muolajalari o'tkazilishi rejalashtirilgan. Bugungi kunda 150 nafar ishchi xodimlar pandemiya sharoitida barcha karantin talablariga rioya qilgan holda o'z faoliyatlarini olib borishmoqda. Ya'ni har kuni ertalabdan tibbiy xodim nazorati ostida ularning tana haroratlari o'lchangan holda ishga yo'l qo'yiladi. Ushbu obyektimizga federatsiyamiz tomonidan barcha jihozlashlarni amalga oshirilishi ko'zda tutilmoqda. 45 milliard so'm atrofida mablag' sarflanishi kutilmoqda. Faoliyat olib borayotgan 200 o'rinli eski binomiz, yangi binomiz ishga tushirilgandan so'ng bosqichma-bosqich rekonstruksiya qilinishi rejalashtirilgan va rekonstruksiya qilinishi natijasida eski binomizda ham barcha zamon talablariga javob beradigan qulayliklar yaratish ko'zda tutilgan. Yangi binolarni qurishda albatta aholi talab va ehtiyojlari to'liq inobatga olingan, tahlil qilingan holda barcha talab va